Ronaldo Lamin Yamal tug'ilganida atigina 22 yosh edi va mana 17 yil o'tgach ular birinchi marta maydonda uchrashadi. Eng qiziqarlisi sovrin uchun. Do'stlar, 300 mingta obunachi bo'lishimizga juda oz qoldi. Agar obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsangiz, futboldagi so'nggi yangiliklardan albatta qolib ketmaysiz. Ha do'stlar, noto'g'ri eshitmadingiz. 8-iyun Toshkent vaqti bilan 23:45 da Millatlar Ligasi finalida Portugaliya Ispaniyaga qarshi o'ynaydi. Bir tarafdan allaqachon deyarli futbolni o'tib bo'lgan afsona Cristiano, ikkinchi tarafdan esa yosh va juda ham iste'dodli va balkimda oltin to'pga bosh da'vogar Lamin Yamal. Afsuski, bu o'yinni o'zbek telekanallari olib bermaydi. Ammo siz O'yin boshlandi Telegram kanalida bu va yaqinda boshlanadigan klublar o'rtasidagi jahon chempionati o'yinlarini ham bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Tavsiyam, hoziroq obuna bo'lib qo'ying, chunki keyin qidirib yurasiz. Mani shaxsan Ronaldoni muxlisi bo'lmasam ham, aynan uni terma jamoasi g'alaba qozonishini xohlayman. Sizchi? Futbol esa milliy kola bilan mazaliroq. O'zimizni milliy ta'mimiz milliy kola. Ronaldo Lamin Yamal tug'ilganida atigina 22 yosh edi va mana 17 yil o'tgach ular birinchi marta maydonda uchrashadi. Eng qiziqarlisi sovrin uchun. Do'stlar, 300 mingta obunachi bo'lishimizga juda oz qoldi. Agar obuna bo'lib qo'yadigan bo'lsangiz, futboldagi so'nggi yangiliklardan albatta qolib ketmaysiz. Ha do'stlar, noto'g'ri eshitmadingiz. 8-iyun Toshkent vaqti bilan 23:45 da Millatlar Ligasi finalida Portugaliya Ispaniyaga qarshi o'ynaydi. Bir tarafdan allaqachon deyarli futbolni o'tib bo'lgan afsona Cristiano, ikkinchi tarafdan esa yosh va juda ham iste'dodli va balkimda oltin to'pga bosh da'vogar Lamin Yamal. Afsuski, bu o'yinni o'zbek telekanallari olib bermaydi. Ammo siz O'yin boshlandi Telegram kanalida bu va yaqinda boshlanadigan klublar o'rtasidagi jahon chempionati o'yinlarini ham bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Tavsiyam, hoziroq obuna bo'lib qo'ying, chunki keyin qidirib yurasiz. Mani shaxsan Ronaldoni muxlisi bo'lmasam ham, aynan uni terma jamoasi g'alaba qozonishini xohlayman. Sizchi?